Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH UZ kanaldasiz, sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda tezkor kesish, ya'ni belgilashni instrumenti bilan tanishib chiqamiz va o'rganamiz birgalikda. Undan oldin esa albatta obuna tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Savollaringiz bo'lsa kommentda qoldirishingiz mumkin. Nasib bo'lsa biz noldan professional darajagacha o'rganamiz. Bo'lmasam boshlaymiz. Keling, ushbu instrumentimizni ustiga sichqonchamizni olib keladigan bo'lsa, agar bizda mana shunday podskazkani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'rgatuvchi oynasini. Bizda aytilyaptiki, ushbu instrumentimizni nomi bistreni videleni deyilyapti, ya'ni tezkor kesish, belgilash. W tugmasini bos orqali ham siz ushbu instrumentni ishga tushirsangiz bo'ladi. Agar sizda podskazkasi ko'rinmaydigan bo'lsa, agar redaktorani oynasiga, ya'ni bo'limiga o'tasizda, bu yerdan nastroykani tanlaymiz. Asnoviyni tanlaganimizda bizda instrument bo'limidagi pokazat podskazkasini ustiga bir marta bosishimiz kifoya va OK tugmasini bosamiz. Endi keling bundan o'rganamiz. Ya'ni ushbu instrument ustiga bir marta bosamiz va yuqoriga e'tiborimizni qaratamiz. Bu yerda instrumentimizni o'ziga yarasha sozlamalari mavjud, ya'ni ushbu sozlamalardan ish davomida o'zingiz foydalanib bemalol ishlasangiz bo'ladi. Keling, ushbu instrumentdan qay holatlarda ishlashimiz mumkin? Ya'ni ushbu instrumentimizdan ko'pincha obyekt bilan orqa fonni ajratib turuvchi mana shunday rasmlar orqali ishlasa bo'ladi. Bo'lmasa, misol uchun yashil fonni o'rniga oq fon bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa sariq rangdagi obyektni belgilashimiz mumkin. Faqatgina ajratib turuvchi ranglarni belgilab olsa bo'ladi, ya'ni tez kesib olsa bo'ladi. Misol uchun keling kesib ko'ramiz buni. Ustiga bir marta bosamizda obyektni ustiga harakatlantiradigan bo'lsa, agar sichqonchani o'ng tugmasini bosgan holda bizga mana shunday tezkor kesishni, ya'ni tez belgilab beradi. Buni kesishimiz uchun esa keyingi instrumentdan foydalanib yonga tortadigan bo'lsak, mana shunday holatda kesib olishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa yangi fayl yaratamiz, sazdat. Keling, OK tugmasini bosamiz. Endi bunga ko'chirishimiz kerak. Buning uchun Ctrl C ni bosamiz. Keyingi oynaga o'tib Ctrl V ni bosganimizda bizda mana shunday rasmni ko'chirib beradi avtomatik. Bu tez ishlash uchun. Agar siz klaviatura bilan ishlamasangiz, shunchaki sichqonchani obyektni ustiga bosasizda, keyingi oynaga qarab tortganimizda bizda mana shunday ko'chirish holati ham mavjud. Bemalol ishlasa bo'ladi. Keling endi buni, agar kopiyasi kerak bo'ladigan bo'lsa, alt tugmani bosgan holda ko'chirsak ham bo'ladi, mana shunday holatda ishlasak ham bo'ladi. Do'stlar, keyingisi bilan tanishamiz. Ya'ni sichqonchani chap tugmasini bosganimizda bu yerda ikki xil instrument ko'rishimiz mumkin. Ikkinchisidan foydalanamiz. Bu instrumentimizdan agar foydalanishni o'rganib olsangiz, keyingi o'zingiz ishlayotgan vaziyatlarda, ya'ni fotomontajlarda kerak bo'lib qoladi bu. Hozir buni ishlatib ko'ramiz. Ustiga rasmni ustiga bir marta bossa, agar mana shunday tez belgilab berishni ko'rishimiz mumkin. Bu qiyin-ku deyishlaringiz mumkin. Yo'q, agar buni o'rganib olsalaringiz, bu eng oson kesish nimalardan bittasi hisoblanadi. Misol uchun keling. Mana shunday holatda ichkari tarafdan belgilab olib tashlayveramiz. Mana do'stlar, bemalol keyin ishlasa bo'ladi. Ortiqcha joyini minus tarafidan belgilasak ham bo'ladi. Mana do'stlar, belgilab ham oldik. Endi uni yonga tortadigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkinki yana shu holatda kesilganini. Endi agar buni nastroykasi bilan, sozlamalar bilan ko'rib chiqamiz. Ya'ni keling belgilab olamiz rasmni. Chap tugmani bosganimizda ko'rishimiz mumkinki admin ya'ni belgilashni bekor qilish deyilyapti. Keyingisi rasshovka. Bu yerda bizda misol uchun ustiga bosadigan bo'lsak 100 megapiksel kiritilgan ekan. OK tugmasini bosganimizda bizda mana shunday holatni ko'rishimiz mumkin. Hozir bu yerda rasshovka ishlatilgan. Agar belgilashda Ctrl Z qilamizda orqa qaytadigan bo'lsak, mana bunday kesilgan holatida edi. Keyin rasshovka ishlatganimizdan keyin
oq etugmasini bosganimizda mana bunday holatda beradi. Bu bizga ko'p kerak bo'lmaydi, rasshovka. Keyingisi do'stlar, bu yerda aytilyapti, skorod na noy sloy deyiladi. Ya'ni kesilgan belgilanganini отдельно sloy qilish. Ustiga bosadigan bo'lsa ko'rib turibsizki, bizda отдельно sloy qilib ko'rsatyapti mana bu yerda. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek. Keling, endi keyingisi bilan tanishamiz. Belgilab olamizda chap tugmani bosamiz. Endi bu yerda aytilyaptiki, ko'chirish, kesish, ushbu so'zlamasidan ishlatmoqchi bo'lsa agar, mana bu so'zlamasining ustiga bir marta bosamizda, yonga qarab tortadigan bo'lsak, rasmni mana bu holatlarda ham montaj qilsa bo'ladi. Aynan mana shu rasm demasu, misol uchun bo'lib qolishi mumkin, tekstda bo'lib qolishi mumkin, yoki bo'lsa ma'lum bir effektlarda ushbu nimadan foydalansangiz bo'ladi. Bu haqda yana отдельно bir darsda qilib o'tishga harakat qilaman. Agar siz xato qilib qo'yadigan bo'lsangiz, shunchaki mana buni ustiga bir marta bosasiz va o'z holatiga qaytadi. Keyingisi bilan tanishib chiqamiz. Vipolnet zalivka deyiladi. Bu o'tgan darsda aytib o'tgandim. Bu haqda avodka haqida ham, agar siz ushbu o'tgan darsni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta ko'ring, ya'ni 0 dan boshlab bir boshdan ko'rishga harakat qiling. Keyingisi 3D ko'rinishda ham ishlatsa bo'ladi ushbu nimani. Misol uchun shunchaki buni ustiga bosadigan bo'lsak, ozgina kutamiz. Yo'q do'stlar, bizda 3D ni ozgina ishlatmay qoldi. Mana videolayni maska deyilyapti. Buni shunchaki belgilamay turib ham ishlatsa bo'ladi. Buni mana bu yerdan ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, bizda ko'rishimiz mumkin. Va ushbu instrument ustiga bir marta bosamiz, plusini tanlaymiz. Shunchaki obyektni ustida bir marta yurgizish orqali belgilab olsak bo'ladi. Bu ham tez belgilashning bir yo'llaridan bittasi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, OK tugmasini bosganimizda hozirgina belgilagan qismini bizga belgilab ko'rsatyapti. Mana do'stlar, bugun sizlar bilan ushbu instrumentlar haqida tanishib o'tdik. Agar siz ushbu videodan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta like tugmasini bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Bundanda qiziqarli darslarimiz hali oldinda, master darslarimiz ham bor. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.